ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilning kuzida muhammad solih frankfurtdan istanbulga keldi o'zbekiston elchixonasi karimovning dushmani istanbulga kelganidan turk hukumatiga shikoyat qila ketdi ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil noyabrida o'zbekiston prezidentining turkiyaga tashrifi munosabati bilan anqara karimov hurmatiga muhammad solihni bolgariyaga chiqarib yubordi turk matbuoti solihning turkiyadan chiqarib yuborilishiga qattiq reaksiya ko'rsatdi solih sofiya shahrida bir oycha yashab qoldi so'ng yana yashirin tarzda istanbulga keldi ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilning martida muhammad solih ruminiyaga chiqarib yuborildi ruminiyada bir oycha ham turmadi aprel oyining boshlarida kiyevga e keldi u yerda ruh nomli xalq harakati lideri vicheslav chernovil bilan uchrashdi ukraina muxolifatchisi solihning harakatini qo'llab quvvatlashga va'da berdi solih ukrainadan moskvaga keldi may oyida solih moskvada Literaturnaya gazeta va Lyudi kak они yest jurnali bilan suhbatlashdi suhbat matnini o'z sahifalarida chop etishdi iyul oyida esa bazel shahri meri taklifi bilan 3 oylik muddat bilan shveytsariyaga keldi bu yerda u o'zining yo'lnoma nomli xotiralar to'plamini qog'ozga tushirdi 1998 yilning noyabrida bakuga bordi u yerdan esa moskvaga o'tib general aleksandr lebed bilan uchrashdi dekabrda esa istanbulga qaytib keldi ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilning o'n uchinchi fevralida anvar solihboyev boshchiligidagi bir guruh o'zbek milliy xavfsizlik xizmati xodimlari anqaraga kelishdi solihboyev turkiya hukumatidan o'zbekistonga jo'nayotgan ekstremistlarni kuzatish uchun turkiya aeroportlarida o'z josus agentlarini joylashtirishga ruxsat so'raydi shu kunlarda toshkentda ham g'aroyib voqealar sodir bo'la boshladi barcha faol muxolifatchilarning uylari kuzatuv ostiga olindi toshkentda 3 kun 13 uchinchi o'n to'rtinchi va 15 beshinchi fevral kunlari milliy xavfsizlik xizmati agentlari va maxsus xizmat xodimlari erk partiyasining kotibi otanazar orif huquq himoyachisi mo'tabar ahmedova yozuvchi Mamadal mahmud muhammad solihning qizi nigor inilari Tomil, jumanazar va rashidbekjonlar yashaydigan xorazmdagi uylari ham qattiq kuzatuv ostiga olingandi o'n oltinchi fevral kuni toshkent markazida bombalar portlashidan so'ng birinchi bo'lib aynan shu kuzatuvga olingan uy egalari hibsga olindi hali portlatganlarning birontasini ushlanmay turib hukumat bu ishni din fanatiklari bilan birlashgan muhammad solih amalga oshirdi deb jar sola ketdi bu ishning siyosiy tamg'asi avvaldan ma'lum edi o'n oltinchi fevral portlashlarining hukumat tomonidan karimov hukumati tomonidan uyushtirganligi siyosiy mahbus zayniddin asqarov kabi insonlarning guvohligida tasdiqlangan rad qilib bo'lmaydigan bir faktdir assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh Endi asqarov zayniddin abdurasulovich 16 oltinchi fevral voqealariga aloqadorlikda ayblanib o'n bir yilga ozodlikdan mahrum etilganman endi hozir sudga ma'nosiga kelaman manga bo'lgan va'da bahrom abdullayev boshligidagi boshilidagi oltita uishkadagilar otilmas edi otilmay beshga berib prezident tomonidan kechirim so'raygachun avf qilishlik va'da qilingan Men va'da qildim bo'lpti men rol o'ynab beraman muhammad solih yomonlashma ha muhammad solih sizlar zolimni qo'liga tushib qolgan vaqtinglarda menga tuhmat qilish kerak bo'lsa, qolsa mani so'kish keraki so'kveraveringlar chunki xalq hmm. biladi buni hamma yaxshi biladi degan hammasiol xafa bo'lmaydi degan maqsadda man mayli deb muhammasolga tuhmat qilib o'n oltita aloqasi bor bir million olti yuz ming bergan edi tohiri sponsor edi degan narsalarni man yig'lab shrab gapirib rol o'ynab berishga mani maqsadim bahrom abdullayevda leгендарный qorilarni aslab olishi abduvali qori akalarni chiqishi edi qora akalarni hammasi af bo'lishligidi shularni hammasini именно ichki ishlar ministri zokir almatov mani chaqirib muhammad solih yomonlab bersang mana shuni ro'lini beradigan bo'lsang hammasi af bo'ladi otilmaydi bular sanga ham yengillik bo'ladi sudlardan chiqib ketasan degani uchun olloh shohidki men o'zimni qutqarsh uchun emas ana shularni qutqarish uchun mana shu narsaga majbur vaqt lekin bular chiqargani ham yo'q ularga vishka ham berib yubordi pishga beri sababi ular sirni bilardi sirni bilishligiuchun ularn yo'qiliubordi lekin ular bizga aytib o'tayotgan hammasini shunday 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 bo'lgan shuning uchun sizlarni radio radiostansiyanglar da orqali avvalo erk partiyasini rahbari muhammad solihdan kechirim so'raymanki o'sha vaqtida bunga tuhmat qilganmiz haqiqatdan majburan tuhmat qilganmiz o'zimiz o'zbekiston xalqini oldida gunohkormizki chiqib o'n oltinchi fevralda ba'zi bir narsalarga oldanib qolib bu zolim diktator kofirlarni va'dasiga oldanib qalib rol o'ynab musulmonlarni obro'siga putur yetkazganimiz uchun butun o'zbekiston xalqidan biz kechim so'raymiz muhammad solihni ollohga qasam ichib aytaman bu gapimni dunyo oxiratda umuman terroristlarga terrorga aloqasi yo'q umuman aloqasi yo'q bu bizni siyosiy ko'rligimiz ishonuvchanligimiz zokir almatov yolg'on va'dalarga ishonganligimizni natijasi xolos bu gapdan keyin bizni otib yuborsa biz shayton bo'lib ketaveramiz inson huquqlari tashkilotlari himoya qilsa yaxshi turaveramiz lekin bizni biror himoya qilish qilmasligi bu gapni aytishimizdan to'sib qo'ymaydi bizni bu partlashlar o'zbekiston prezidentini o'ldirishga qaratilgandi degan iddaoning o'zi bu narsaning ochiq fitna ekanini ko'rsatib turibdi chunki shaharning beshta turli nuqtasida turli vaqtlarda sodir bo'lgan portlashlar bilan bir odamni qanday o'ldirish mumkinligini hech kim izohlab bera olmaydi 16 fevral portlashlaridan keyin birinchi zarba erk partiyasi a'zolariga yo'naltirildi ikkinchi zarba muxalifatga xayrixoh bo'lgan kishilar qatlamini o'z ichiga oldi qamoqqa olish va hibslar butun mdh davlatlarini qamrab oldi o'n beshinchi mart kuni kiyevda muhammad bekjon bilan erk faoli yusuf ro'zimurodov hibs etildi manbalarning ma'lumotlariga qaraganda o'n oltinchi fevraldan so'ng karimov hukumati ikki mingga yaqin kishini hibs etgan portlashlardan keyingi dastlabki kundanoq muhammad solihga qarshi qoralash kompaniyasi avj oldi o'sha kunlarda rossiyaning ko'zga ko'ringan taniqli yozuvchilari siyosatchilari va jamoat arboblari inson huquqi va ozodligi himoyasi jurnalida e'lon qilgan ushbu murojaatda jumladan shunday so'zlar bor edi muhammad solih nomiga bo'xton va tuhmatdan iborat ig'vo xabarlar tinimsiz tarqatilmoqda bularning barchasi totalitar sovet tuzumining mashum yo'llarini andrey saxarov va aleksandr saljenisinlarga bo'lgan taqid va tazyiqlarni eslatmoqda muhammad solih va o'zbek muxolifatini himoya qilib xuddi shunday murojaatnomani ozarbayjon muxolifati ham qabul qilgan ular orasida abulfayz elchibey isa gambarov va boshqa taniqli arboblar bor edi ukraina oliy radasining o'ttiz olti deputati o'zbek muxolifatini himoya qilib murojaatnoma qabul qilishdi xatga imzo chekkan deputatlar orasida qrim turklarining liderlari mustafa jamil va rufat chubar o'g'li ham bor edi xuddi shu kunlari birlashgan millatlar tashkilotining qochqinlar ishi bo'yicha komissarligi muhammad solih va uning oila a'zolariga siyosiy qochqin maqomini berdi to'qson to'qqizinchi yil aprel oyida muhammad solih oilasi bilan norvegiyaga yo'l oldi bu voqea ovropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining istanbuldagi yig'ilishi oldidan sodir bo'ldi yig'ilishga taklif qilinganlar ichida muhammad solih ham bor edi buni eshitgan prezident islom karimov g'azab bilan saroydagi bir telefon va likopchalarni otib sindira boshladi o'zbekiston tashqi ishlar vaziri abdulaziz komilov prezidentni tinchlantirish uchun muhammad solih yig'ilishga kelsa bu ikki birodar respublika munosabatlarini yanada yomonlashtirishi mumkinligi haqida turkiya tashqi ishlar vazirligini ogohlantirdi keyin yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti ofisiga karimov dushmanini shunday muhim yig'ilishga taklif qilganiga rasmiy ravishda e'tiroz bildirdi bu siyosiy mojaro haqida jumhuriyat ommabop turk gazetasi shunday deb yozdi solihni yxxt yig'ilishiga taklif qilinganini bilgan o'zbekiston erk liderini tashrifiga ta'sir ko'rsatishni talab qilib yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti va turkiyaga bosim o'tkazdi <laughs> natijada yxxt turkiya iltimosiga ko'ra solihga yuborilgan taklifnomani qaytarib olishga qaror qildi radikal gazetasi shunday deb yozdi o'zbekiston prezidenti islom karimovning antidemokratik harakati istanbulda o'tadigan yxxt yig'ilishiga soya tashladi karimov yig'ilishda qatnashmasligi bilan turkiyaga tahdid qilib o'z raqibi muhammad solihning istanbulga tashrifini bekor qilinishiga erishdi solihni yig'ilishga kelishi uchun mehmonxonada joy ham ajratilgandi karimovning tahdididan so'ng turkiya tashqi ishlar vazirligi norvegiya bilan bog'landi va turkiya hukumatı soliqni agar keladigan bo'lsa orqaga qaytarib yuborishga majbur bo'lishlari haqida ogohlantirdi muhammad solihning kelishiga to'siq qo'yilgach karimov istanbulga keldi ammo majlisda oxirigacha o'tirmay turkiya bosh vaziri bulan ijitgina qilib yana toshkentga qaytib ketdi karimov istanbul alamini bostirish uchun oliy sud raisini chaqirib unga muhammad solihni mahkamaga tortish amrini berdi ikki minginchi yilning o'ttizinchi oktyabrda o'zbekiston oliy sudi muhammad solihni o'n besh yarim yil ozodlikdan mahrum etish hukmini chiqardi bu ham kamlik qildi karimov endi muhammad solihni jismonan yo'q qilishga qaror berdi